Assalomu alaykum ona, mana bugun biz syomkadamiz. Mana oldimda ustozimiz Matyoqub Matchonov bilan birgalikdamiz syomkada. Mana hozir mana sanoqli soatlar qoldi xudo xolisi tug'ilishingizga. Ustozim, sizni tabriklamoqchilar. İlahim sizge uzak umut edeyim, sağ olun, salamat olun, bollarınızı rahatını koruyun. Bollarınızı rahatını, nevalarınızı rahatını koruyun. Hiç kaçan konadanızı kaygı uğram bulmasın. Hem işe konadanızı fayda bereket olsun, tanın sağ olsun, bollarınızı rahatını koruyun. Ey rahmat, söz kalın. Kuyan kullarız bulan. Mübarek olsun. Amin. Assalamu alaikum. Ona mana bugün Sasha Maldıxanov ustozimiz. Assalamu alaikum. С днем рождения, Гуля. Гуля, здоровья, благ, чтобы был мир на земле, здоровья вам, вашим детям, вашим родственникам, всему вашему дому, чтобы вы были всегда здоровы, сильны и любимы. Ура! Рахмат. Ассаламу алейкум. Опять тузумисиз. 50 яшингиз муборак бўлсин. Бизга энди бу йил насиб қилмади туғилган кунингизда ёнингизда бўлиш. Biz syomkadamiz. Hamma jigarlarim bilan birgalikda. Mana biz ham shu yerdamiz. Assalomu alaykum. Yana mana 200 zanjirlarni taqib olib syomkalarda yuribmiz. Inshaalloh borganda tabriklaymiz yaxshilab. Hozircha shu kun kirib kelishida mana shu videoni tayyorlab og'zaki usni gapirishga harakat qildik. Uzoq umr, sihat salomatlik, farzandlarni yetiklik darajalarini yana ko'proq undan ham buyuk darajalarni yetib yurish ko'rish nasib qilsin. Yuzlarga kirib yuzlardan oshib yashash nasib qilsin. Salomat. Biz ham mana syomkadamiz. Har doimgidek sizga baxt omad tilaymiz. Ona mana bugun qadrdon do'stimiz Talat Yo'ldashev sizni tabriklaydi. Assalomu alaykum Gulyapa, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Uydagilar. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Joningiz sog' bo'lsin. Ilohim, yoshlarni ko'pini ko'ring. Mana o'g'liz Rustamjonni baxtiga sog' bo'ling. Xudo xolasa. Duo qilib turing, mana ishlar boshladik. Xuddi yangi hashni anaqala ashladimman. Ashlab aytmanda o'zi shunga. Soundtrack. Kinolar, xudo xolasa, duo qilib turing, joningiz sog' bo'lsin. Yaxshilikda ko'rishinglar inshaalloh. Rahmat, Talatbek. Qalaysiz, yaxshimisiz? Asalim, jonim fido sizga. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Bugun tug'ilgan kuningiz ekan. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Bolalarni rohatini rohatda ko'ring. Ilohim, bu yil xudo xolisa Rustam Xo'jani uylantiraylik. Ilohim, ilohim, ilohim. Aqlli, xushli, ilmli, bilimli, qoriya, aytganingizni qiladigan, hurmatingizni, xizmatingizni qiladigan kelin kelsin. To'ylaringizda qamishdan bel boylab biz kamina ekam tarin turaylik o'sha yerda. Yoningizda har doim bidek. Yaxshi bo'ling, sog' bo'ling. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Ilohim, bugun mana shu situatsiyada hozir eshitib qoldim, ichlarim qizib ketdi, yoningizda bo'lib qoldim. Keldi ilojim yo'q. Oqtoshdamiz, soydamiz. Xudo xolasa mana shu dachalarga sizni yozda damogan olib kelaman. Rustam Xo'ja, siz, men, o'g'lingiz, meni bolalarim kelib mana shunda maza qilib tug'ilgan kuningiz boshqatdan. Nishonlaymiz. Nishonlaymiz. Ura! Tabriklaymiz.